Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Chinoz Uz kanali ashar demokratlari. Bugun 2024-yil hafta shanba kuni 13-13 iyul. Yangi yil otbodagi otlar yaqinda video yozib qolamiz. Barchaga akuga yaxshi kelib deb boshladik. Sizlardan bitta like, obuna bo'lib qo'yamiz. O'sh kerak kamizga qoldirsa, ketdi charchadi. 5000 dollar chiqadi bu rashikal. Ketdi chaqa. Olmaylar, assalomu alaykum. Toy sotiryapti. Alek bo'lsa, yaxshi sarchamasizlar. Boshga to'lganmi? 1 yashar. 1 yashar toy xudo bo'lsa. Ayg'iri? Ayg'ir. Yebichlari? Yebichsiz yo'q. Yo'q, bo'ylari 1.30, 1.40 atrofida. Yosh toy ham yuguradi. Men mana bular yuvosh toy. Toylarga. Toy hashamlarga xudo xohlasa zo'rlar bor. Oyoqlari uzun-uzun. Bu narxi hozir qanaqa bo'yapti? Kamroqmi, sotilmaymi? Kamroq bor xudo. Qayerda? Ko'ktere. Yebichlari zo'r, talajoni sog. Bozor qancha qildi bozor? Bozor qancha qildi deyman? 11.5. 11.5 ga bermadinglar. Yo'q. Olaman yakka ko'larimizga, ot olaman deganlar, mana yangi yo'l bozorida yosh ayg'ir ayg'ir sotib. Samarqandgacha dastavkasini qilib beraveramiz. Samarqandgacha dastavka bor. Qiziq qalay nomer qoldiramiz do'stim. 99 ni. 99 ni. 856. Necha? 856. 59 aloqa chiqasizlar, xudo xohlasa mana shu toy sotiladi. Sarchamanglar, bozorlarni bersin. Hurmatli obunachilar, mana yangi yil ot bozorida xudo xohlasa zamonaviy va shirik otlar kelibdi mana. Bitta baho berasiz o'zingizlar. Assalomu alaykum, hormanglar. Kimdan ekan ot aka? Chiroyli ekan-a? E, vash ot ot ekan. Oyoqlarini qarang buni, oyoqlarini. Bus Vladimir mi deganda? Kimga qarashli ekan aka otlar? Yo'q, past ekan. O'ga gapimizmi? Qaysi kanal? Chinoz Uz kanal aka. Bitta baho berib olaman aka. 6000 dollarlik otlar mana. Gap. Rusiya. 12000 kelasi. Aka bu necha yosh bular? Necha yosh? Yoshi necha? 8 ga qarab. Aka tarozi qo'yilmadimi bular? Tarozi qo'yilmaganmi? Mana aka, polislar 8 yoshga ketyapti. Ot qayer ekan? Yangi yo'l. Yangi yo'l, mesni otlari. Yebichlari? Eshkavat. Yebichlari zo'r. Ko'tki. Tarozi qo'yilmagan ular. Taroziga qancha chiqadi? 760 kilo ekan, buni aniq esimda yo'q. Mana bu qizilimiz 760 kilo bo'lib mana 7 bu kiloga. Bu zoti nima aka buni? Aka? Zoti. Zoti shi, Dog'istondan kelgan. Dog'istondan kelgan. Balak bilan qirg'iz aralashgan. Mana otolaman yakalarimiz Vashkotda yiriklar. 6000 dollardan. Bozor qancha qildi aka bular? Kel, bozor qancha qildi? Bozor qilmadi aka. Zero. Yo'q, ishi. Qiziq ana, yo'q. Otolaman degan nomer qo'yamiz. Aytin nomer. Nomer bor? Mana shu otolaman yakalarim 99 ni. 8833. 99 00 033 38 33 qo'shqasi ismingiz? Ismingiz? Og'irnak aloqasi kelar, mana shu yirik ayg'irlar. Bu 8 yosh bunisi. Bu 8 yosh bunisi qani? 8 ga qarab ketdi, 6 ga qarab ketdi. 6 ga qarab mana shu. Sheyx. Sheyx, 90 90 ga. Mana shu zo'rlar ketdi, komandir. Gap yo'q. Oke, bozorlarni bersin charchamaylar, oke. Assalomu alaykum, hormanglar. Yilga yaqinlashdi. Qasr o'shotdi kim? Qasr o'shotdi. Wow. Yilga qara ko'rsang. Soda bo'lib to'g'rilashdi.
Ne kadar soru aslan mı? 50. 50 mi? 300 soru at. Doldur oğlum. Ayır olana. Makamız ana. 6000 dolar var. Bunu 33 bin okursa 5 mi yaptık? 50 bin soru at.